Salom, o'rtoqlar, manga Amerikadan, ko'ryapsizlarmi, nima keldi? Sizlar bilan buni hozir ochamiz. YouTube kanalimda 100 mingta obunachi bo'lganligiga shunaqa trofey deydimi, jo'natib yuborishibdi. Hammanglarga rahmat. Obuna bo'lib, YouTube kanalimga shu qo'yayotgan narsalarimni layk bosib, kommentlar yozib turganinglarga va подписка bo'layotganinglarga rahmat. Bu boshlanishi 100 mingtasi, hali 1 milliontaga chiqamiz. Shuning uchun biza yana, Xudo xohlasa, yanada zo'r-zo'r narsalarni qilib, ya'ni yangi proyektlarimiz bor. Hozir tayyorgarlik ketyapti yangi kinolar, seriallar olishga. O'zim как rejissyor, aktyor, prodyuser, hammasi o'zini qo'lda. Xudo xohlasa, zo'r-zo'r narsalar qilamiz. Sog' bo'linglar, charchamanglar. Если что, obuna bo'lib qo'yaveringlar.